Dede canım benim, ana canım benim. Alemde ikiniz yeganem benim. Dede canım benim, ana canım benim. Halkın yanında pervanem benim. Biriniz devletim, biriniz cennetim. Tügemez siz üçün aytilar rahmetim. Biz üçün haramda, kuvvançga to'lingda, 80-90'da yaşarıp yüringda. Dede canım benim, ana canım benim. Alemde ikiniz yeganem benim. Dede canım benim, ana canım benim. Halkım yanımda pervanem benim. Kechagi kun sira ertaga qaytmaydi. Xush bu kunlarga hech nima yetmaydi. Borimni berayman, o'pib erkalayman. Siz uchun bugun shu sho'xidan kuylayman. Dada jonim meni, ona jonim meni. Olamda ikkingiz yeganem meni. Dada jonim meni, ona jonim meni. Xalqim yonimda pervonem meni. Bir. Assalomu alaykum. Muyassar onajonim, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Onajon, bugungi shukrona ayyomlaringiz, tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Uyingizdan yaxshilar qadami, rayhonlar ifori arimasin. Xonadoningizdan har doim rayhonlar ifori barqaror tursin. Onajon, bugun xonadoningizga safardagi o'g'lingiz Bobomurod akamiz nomidan, keliningiz Orasta xonopamiz, qizlaringiz Zarafshon, Guli hamda mana shu nevaralaringiz nomidan tashrif buyurdik. Ularni mana shunday kichkina arzimas sovg'atni katta sovg'a sifatida qabul qilasiz degan umiddamiz. Qalbingizga oz bo'lsa-da quvonchlasha olgan bo'lsak, onajon, biz maqsadimizga erishdik. Ketmon tutib kunduz dala chopar edi. Tunda qaytib bir tandir non yopar edi. Bilmam buncha kuchni qaydan topar edi. Ko'zlarimda dardlarimni uqqan onam, yuragida sabrdan bog' ekkan onam. 7 yoshman, bo'yim yetmas qoyasiga. Yurar edim paxtazorlar o'rtasida. Jonim qurbon sochlarini tolasiga. Farzandi deb yuziga dog' tekkan onam, yuragida sabrdan bog' ekkan onam. Farishtalar qiyoslagan siyratidan, yulduzlar ham nur oladi g'ayratidan. Sayqal topdim so'zlagan har hikmatidan. Bardosh bilan mashaqqatni yenggan onam, yuragida sabrdan bog' ekkan onam. Duolari yo'llarimni yoritadi, qalbimdagi g'amlarimni aritadi. Hayotimga so'nmas ziyo taratadi. Yo'llarimga ko'zlarini tikkan onam, yuragida sabrdan bog' ekkan onam. Ketmon tutib kunduz dala chopar edi. Tunda qaytib bir tandir non yopar edi. Bilmam buncha kuchni qaydan topar edi. Farzandi deb yuziga dog' tekkan onam, yuragida sabrdan bog' ekkan onam. Onajon, bu so'zlar, bu tabriklar barchasi siz uchun maxsus. Farzandlaringiz Bobomurod akamiz, keliningiz Orastaxon, qizlaringiz Guli hamda Zarafshonlar nomidan atalgan. Ularga bir chiroyli duolaringizdan berib qo'ying. Rahmat Allah'ım. Ne geldin sıra? Xursand bo'ldingizmi? Judayam xursand bo'ldim.
Uzak olsun. Rahmet. Allah'ınızı rahatını görmenizi. Sağlık olun. Yoksa konuşayım. Aman en aziz. En kuvvetli gün sözlerinin şu. Aman yaz yine kızım. Teselisi. Rahmat onajon, mana shunday ko'zlaringiz yoshlansa ham faqat quvonch yoshlari ila yoshlansin. Har doim mana shunday yaqinlaringizni, farzandlaringizni mehrida, muhabbatida, qalbardog'ida bo'lib yuring. O'g'lingiz Bobomurod akamiz biz bilan bog'landilar. Ular sizni yaxshi ko'rishni hech qachon ko'zingizga qarab aytmagan ekanlar. Onajonimni dunyolarcha yaxshi ko'rishimni aytinglar. Allohim qodir qilsa albatta onamni, dadamni haj safariga yuboraman, umra safariga yuboraman. Ismlarni ortidan hoji ona, hoji ota maqomlari aytilsin, chunki ular bu maqomga loyiq insonlar dedilar. Shunday insonni o'g'li ekanligimdan faxrlanaman. Dunyolarcha yaxshi ko'rishimni aytinglar. Boring, bir xursand qilib bering, bo'lsa qara ham boya bo'lsin dedilar. Otajon, sizdan bir duo berib qo'ying, keyin raqsga Avvalambor shu ijodiy harakatchilarga quvonch qo'shib, oilasini fotoga qo'yishdan bundan keyin ham rivojda qo'yildi. Ikkinchidan shu umr yo'ldoshim ayolima uzoq maqsadlar. Shu farzandlarimizni dunyo turguncha turib farzandlarimizdan sog' salomat, eson omon safardagilar safarlarini bexatarlik yo'llarini ochib, eson omon bag'rimizga qaytib kelsalar, topqonlarni barakatli olsin. Farzandlarimiz hammasi baxtli bo'lishini istaymiz. Sog' salomat Rahmat aytamizga, Xudoning shu bolangizning safarlari bexatar bo'lsin, to'lib toshib qaytishib, shu bir dasturxon atrofida taom yeyishlik nasib aylasin. Topgan chiqqanlarni Xudoyim barakat aytsin. Shunday mo'min miskinlarni yo'qlaydigan darajada saxiy boylardan bo'lsin shu o'g'lingiz Xudoyim. Ana sizdan bir fatiha berasiz. Gelinimiz iyese masjidden kuşakarı Xudoyim. Ahtığım Bobomurod bilen orasida kuşakarı bizlerge ahtı şovluk görüp oturayla Xudoyim. Yine şovluk görüp oturman Xudoyim. Yaşlarım bergey, sizlerge bergey Xudoyim. Ömürden uzak olsun. Hazır oldum,
Kolumbiyanın zoru O köpeği koç gelyapti bari Rakiblerin bololmaz senin Yollarından toxtama bari G'alabaga ishonchi bor